Assalomu alaykum monzachilar, shotdamisizlar? Monzachilar, chatdamisizlar, okalar, monzasizlar-yu. Bo'ldi endi. Banan. Bittasini yeysiz degan umiddaman. Bu sariq bananlar sizga подарок. Puliga o'zingizni tiklab oling. Tuzukroq kiyim oling o'zingizga, брат, buni puliga. Mana mana shu yerdachi, mana shu Nayzaxon degan qiz без прикол, man mana shu yerda gapirganman, mana shu joyni ham kesib tashlashgan. Shunaqa pul haqida gapiryapti mana. Man gapirmayman-da, например, u bu kun bilan ko'rishib qolsam yoki urushib qolsam, o'zimni o'zim pulni tiqavermayman. Prям anavi gap bilan gapirib, gapirib, anavi qilavermasa, sikib yubormasa. Pul, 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 yana pul, keyin oxirida kelyapti-da, qo'limizga bunday tangachani berib ketyapti, aboni qo'liga tangani berib, "Mela sizlarga kerakroq bo'ladi" debdi. Keyin man aytyapman web kameraga, mana shu qizni по факту, mana shu по факту man bu yerda chestdan ketish yoki boshqa narsa emas. По факту mana shu qizni uchta uchovini dadasi bor degan umiddaman. Mana shu uchovini dadasi pul topadi. Mana shu uchovini pulini qo'shsa ham man topayotgan pul bo'lolmaydi. Man bu narsani o'sha videoda ham aytganman, videoda kesib tashlashgan mana shu joyni. Lekin mana shu gap fakt. Agar uchovini dadasi bilib qanaqa ishda ishlamasa ham necha pul pul topsa, uchovidan ko'p topaman dadasini. Реально, без прикол. Носки ngizni ko'rsin, носки ngizni. Pul haqida gapiravergani uchun, anavi Chidolmasanglar, pulli gaplar qilavergani uchun man ham bu gapni gapirganman. kelib qizlarga gap Mana shu joyni kesib tashlamanglar. tashlash. Chidolmasanglar, gapirmanglar. Носки ngizni ko'rsin. Носки m esicho benziningizdan qimmat. Urushmaymiz, urushmaymiz, bo'ldi, bo'ldi. Benzin Yana pul haqida gapiradi, yana pul. Urushmaymiz, urushmaymiz, bo'ldi, bo'ldi. Hop, Sen nimadir pikmi dugonang. Bankcha qo'yib qo'yili shu yoqqa. Может, bolalarni puli ko'p-ku, bolalarni puli ko'p-ku. Может, ular bizga nimadir kirsin. Mana. Keyin yuring, bolalardan so'raymiz. Bolalardan so'raymiz, bizga nimadir Aslida grep hech qachon qiladi. unaqa qilmaydi. Bolalar qaranglar. Bitta iltimos bor-da sizlarga. Iltimos emas, bitta taklif bor-da. Pulinglar ko'p-ku, bizga grep qilmaysizlar mabodo. Yo'q. Tipa Sizlar qarasak o'tirdi. Ikkitasi puli, man ko'p o'zini chiroyliroq his qilyapti deb turib, man so'rayman, bular mani hurmat qiladi, tam beradi dedi. Ko'rasan, yo'q dedi. Qanaqa chiroyli! Reka to'rga ikki, долбоёб! To'rga ikki, reka! Shipir qoqadigan borku, shipirni Yo'q, olib yo'q, yo'q, o'zini самооценка qilib turib ko'rasan, Bu streamda qizlar ko'rsa, mana ko'ryapsizlar. Man gapirayotganim yo'q sizlar. Man bolalarni topinglar, o'zi bilan gaplashinglar. Reka deb man aytganman, mana aytyapman. 500 mingga, 500 mingga Chapga ovqatlan. to'rga ikki olamiz, reka. Ey, yiba! 470 ming. Teshib chiqsin. Нахуй, нахуй, nima kelyapti orqadan? Нахуй gapiryapti kelib. Mana bolalar, hozirgi bolalar bitta dona suv olib bera olmaydi. Qovunni qovun yeyotgan ekan. Qarasam qovun tanlayotgan Wow. ekan mana bular. Ajoyib. Ugarni anekdot aytib beraman-da. Qovunla qovun yeyadi. Bilaman, sizlar bizga dushmanlik qilyapsizlar mana. Mana shuni yesanglar ham. Qarang-da, esicha informatsiya uchun bu handalak qovun emas. Nima bo'lsa ham deb bo'ri. Qarang, boshingiz bilan bir xil ekan lekin. Men boshim sal avval. Nimadir hidi kelyapti. Mana shu yerda, mana qaranglar, mana shu joyda реально jalab piyozni hidi chiqqanda, реально piyozni hidi chiqqan jalab. Без прикол piyozni hidi chiqqan. A bu qiz jalab og'zingda chiqib o'zingizga uryapti deydi. Hozir yedingmi, yedingmi deydi. Pizza jalab. Nimadir hidi kelyapti. Og'zingiz hidi burningizga urayotgan. Aa, Yedingizmi? бля. Malchat. Ha. И Malchat. Molchat. Maçaç, maçaç, buydu maçaç, gapirmay maçaç, maçaç. Ruscha bir nima desam bo'ladi? Bir ikki qator she'r ruschada aytib bersalaring, anavi gaplarni gapirolmay qoladi. Geldim. Qaranglar, mana реально maçaç deb. Yedingizmi? Malchat. E? Malchat, Malchat. 2008mi? 2008mi? Malchat. Okey, menga ham. Ha, yo'q, sanga emas. Gapir, gapir. Ben 2008mi? Lekin 2008 o'tirib mana shu yerga qilmayman. Bunaqa Malchat. Ben bu- Bizga uryapti. Malchat debdi, malchat. Malchat, ha, T o'g'ri, malchat. Ha. Yedingizmi? Malchat. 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 Ha. Bu opani o'qigan. Shamol Qahhorov qachon anons berdi? Bir hafta opa Tayyorlab. Hozir menga kimdir gapirib qolsa-chi, nima qilaman men? Voy, hozir Fakt, ustimga biz kulib qo'ysa nima fakt qilaman? mana Hamma shu narsa narsa. aytadi. Xuddi Ana fakt. gapiryapman-ku. Nimadir gap. Сразу ana anti gapirlar. Sizni hamma yomon ko'radi. Dadam, oyim, qishloqdagi opamlar, magazinchi G'aybulla. Ukam, tiqilmagin. Nima qildim? O'tib ketadi, iltimos. Kattalar gapirayotganda kichkinalar jim turadi. Sizdan Hayır. sizdan kichkina odam Gap yedi. Бля. Что происходит, блядь? Дайте умереть. Yedi, yedi debdi. Xursandchilik. Yedirdim, сука. Kimsa Aslonboyni yedirib qo'ydim, jalab. Aslonboy yedi. Yedi, yedi, yedi. Kamol Editlar Qahhorovda agar chiqyapti, editlar chiqyapti. Kamol Bir Qahhorovda ikki, agar bir, ikki, bir. videosida bor-ku, sukinish bo'lganda. Сука, mana bu qiz обморок ka tushardi. O'lardi biram. Odam aborigen, odam aborigen. Qo'yinglar mana shuni. Aborigen, если что, u jalab The Forest degan o'yinda hayvonlar bor, ana odamsimon bir долбоёб hayvonlar yugurib kelaveradi odamni ko'rsa. Ana shunaqa odamlarga o'xshatib aborigen deganman. Zombida типа nima desa, Neandertal, tog' odam. Bitta kalitimiz yo'q bizani. Bra! Mana shu yerda Kamol реально jalab. Biz isib, qavullab narsalar ko'tarib kelyapmiz. Lift yo'q, lift ishlamayapti. Liftga kalitni bosish kerak. Kamol afka, yonidagi operator afka, hamma afka. 7 ga chiqolmaymiz biz. Плюс bitta женщина keldi. "Opa, siz bilan chiqib olsak bo'ladimi?" desam, "Нет, пожалуйста, не надо" dedilar. Просто o'zlari chiqib ketdilar. Biz долбоёб dek kutdik pastda bir yarim soat. Hech kim telefonni ko'targani yo'q. Bitta opaga iltimos qildik, siz bilan chiqib olsak bo'ladimi? Disrespect shu Kamolga. Yo, keyin chiqdik bir yarim soatdan keyin. Нет dedi, такой. One hour later. Bolalar pastga qo'yib ketibdi, liftni jetoni man dedi, o'shaning uchun boydan beri chiqolmayapti, chiqa olishmayotgan ekan. Hozir telefon qilyapman. Bilmadim, lekin серьезно, bu galgi состав negadir bir-biriga tashashib, oxiri tinchlik bilan bo'lsa bo'ldi ish qilib, to'g'risi man qo'rqib ketyapman, xuddi urushib ketishadi deb o'ylayapman. Bilmadim, как будто Mana shu ana unda videoda xafa bo'lganimni sababi bilardim-da. По-любому jallab mana shu video chiqadi. Bir stream qilaman. Streamda обязательно jallab gapirmagan joylarimni gapirib, kulmagan joylarimda kulib o'tirishim. Man o'ylayapman, то что O'sha ko'p qizlar ham qo'yilgan. bir-biri bilan chiqishmayapti deb o'ylayapman. Uzr dunyo, uzr dunyo, liftni bosmanman. Nima degani uzr dunyo? Nima hamma yuz qilyapti? Nima uzr dunyo? Nima u? Ano, kecha ko'rdim man, ano, futbolist брат lar chiqyapti ekan, kim edi? Anant uzr dunyo, uzr nimadi? Qalay bo'ldi? Uzr kitob. Вот mana qizlarnikini bildim. Pul nechi pul qoldi? Uzr Nechi pul Aslanboy. ketdi? Короче, 500 mingga ovqat yedik. Voy, 500 mingni ham ovqatlanadimi u 500 mingga? Yo'q, bozorlik nechi pul bo'ldi? Bozorlik nechi pul? Короче, bozorlik To'xtat, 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 mana shuni to'xtat. Sararang Orqaga qaytar. narsa bo'ldi. O, avatarka endi imba imba anaqa endi, telefoningni. Voy. Legenda. Bozorlik nechi pul? Короче, bozorlik Ikkinchi soat. 80 ming bo'ldi zog'or. Sararang narsa topmadinglarmi? Chips, pipslar yeb o'tirishga. Ko'r topdik, hamma narsa topdik, просто уже ketmaydi. Дальше ketsa, mana bu yerda tualet bor. Mana eng ashaddiy. Man sovg'a qiluvdim buni. Ayoy. Man olib kelib berdimmi, voy? Mana shuni ikkitasini birlashtirsa, ладно. Серьезно, yo'q. Qorninglar to'yib qoldimi? Ha. Yo, Federal yemagan narsasiga to'ydi deb. suv bilan ichdinglarmi? Запивать qildinglarmi? Ha. Qizlar реально yeyapti ular. Вот mana shokoladlar hammasini tugatishdi. Mayli, sizlar bemalol ovqatlaninglar, yana ketadigan bo'lsa. O, ketadi-yu, anu. Yozda ham olasizmi? Ikki narsalarim bor. Ishlamaymiz. Ishlamaymizmi? Mayli, sizlar bemalol bir soat qizlar ham u yoqda bolalar ham ovqatlaninglar, mazza qilib. Agar ketadigan bo'lsa Aslanboy, bir soatdan keyin sizlar yana ovqatlanishga chiqib ketasizlar lekin. Yoki заказ qilamiz, ha? Yo'q, chiqib ketasiz. Inshaalloh ham ko'raveramiz, yashaolaylik. To'xtanglar, bolalar. Sizlar operatorga ham ovqat olib berdinglarmi? Ha, biz ham olib berdik. Bizani operatorimiz жёсткий ovqat yegan. Yo'q, e? Operatorimiz Abudan ikkita keladi, если что. Biz ham operatorimizni yaxshi ko'ramiz, olib berdik biz ham ovqat. Oy, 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 oy. Ana u bor edi-yu. Shanba kuni ertalab O'zini Qara, endi sizga gap so'z, gap so'zsiz tushunyapmiz bir-birimizni. qisi bir yuring dedi o'tloqqa. zorman dedi. Neyzixandan streamerlar uchun Baribir O'zbekistonda bor, bir-birini eng tushunadi. zo'r streamerlar uchun Neyzixandan. Ular uchun emas, O'zbekiston Mana shu yerda prям o'zimni o'ldirgim keldi. uchun aytsam bo'ladi. Mayli, O'zbekiston uchun ekan, mayli. Biz uchun ham nimadir qila olasizmi? Yo'q, hech nima. Tushunarlisiz bilan hammasi. Bo'ldi o'sha. Mayli bog'laringda ter to'kay tinmay, mayli yashay bir zum rohatni bilmay, Tepadagi gap boshimdan pastdagi zar to'kib tillo bunaqa sochsa-da, to'g'ri kelmayapti. o'zgaga bir siqim Ikki qilinglar buni dunyodan Mehring onasini. yuragimni nuri quyoshi. Kuldirmanglar, aytishga qo'yinglar, she'r so'radinglar, aytishga qo'yinglar. Kim kuldirdi hozir? Yo'q, sizlar emas, bu yoqda Ozoda kuldirdi. Uzr dunyo. Полный shunaqa o'tiring, yarashdi Реально, sizga. бля, Брат, o'zingizni joyingizni, o'rningizni topdingiz. Federalimiz nechinchi yili? Siz nechinchi yilsiz? 98misiz? Yo'q, 2005lar. 2005? Серьезно? Kim 2005. Yalab. Sizmi? 2005. Nima? Miyam ishlamayapti. O, bu uylarni ko'rgandan qaraysizlar. Ha, bu-da, basharan qara, buvini berib turibdi. 2005 mi? Federalni 2005 mi? Da, da, da. Boyla boyla bilamiz, родной. Xohlasanglar vaqt o'tkazishga PlayStation o'ynab tursak bo'ladi, xohlasanglar agar. UFC o'ynaymizmi? Ha, go, go, go. Kim o'ynaydi? Ha, qizlar kimdir UFC o'ynash biladimi? UFC'da nagibat qilaman. PlayStation'da Neziha? UFC urushadiganmidi? Ha? Hozir mana bu qiz hamma joyga aralashganda, bu yerga ham aralashib qo'yadi hozir. Da, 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 tipo. Aslan bilan Sevnurni birga bir UFC'da qo'yamiz-da. Ana bitta bittasi kelib olib aytadi, Yaxshi emas, lekin birga bir qizlar bilan UFC burningni o'ynash. urayotgandir deb o'tib ketdi. Бля, yana gapiryapti mana shu narsani. Uf. Внимание yetishmayapti. Ko't bo'lib внимание yetishmayapti. Maksimum Ey, ko'chadagi tamom. kuchuklar qarashi mumkin bu qizga. Boshqa hech kim qaramaydi. Ikki Shuning xil uchun terisini rangi ikki xil. odamlar bilan kontaktga kirishga harakat qilyapti. Nima qilib bo'lsa ham odamlar bilan gaplashish kerak. Faqat kuchukdek, ko'chadagi kuchuklar gaplashyapti bu qiz bilan. Yoki jentrasi bor katta bolalar. Пиздец jalab. Yo, bizada Nomzodchilar? Nimaga? Nomzodchilar. Sariq salon, CD salon. Chunki Chorsuda hamma joyda Ha, faktan ol, faktan ol. To'g'rimi? Yolg'on Voy billa, gapirganda bir tan faktan olish ol. kerak. Men kontentni yoruvchi Voy billa. Nimaga yana nimadir yeb gapiryapsiz? Ey. O'zini anu milashka. Qo'lim qo'lda. Sodda qizdek Xolasiz quchoqlashma. Nima deyapti? Qo'lim qo'lda. Xolasiz quchoqlashma. Uruna, deb, a, o, Nima uni? Aa, uni. Yo, типа bu ya, men tushundim. Men tushundim, o'zini типа yosh ko'rsmoqchi. Ha, типа anavi qiz Yo, bo'ladi. yosh emas, yo, Анимешник. анимешник emas, anavi типа xayolda бля. Sodda qiz, sodda qiz. Ha, типа yigiti anavi bo'ladi, yigit bo'ladi, qiz kichkina, voy, atam, chuchuni, kichkina qizcha, voy, unaqa demang. Bugun cho'ti kimdir yegim kelyapti. Ay, ay, yamete kudasai. Ana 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 toifadanda sen kimsin mani yo'llading deganda. Bir xil. Sekura uring mana uring. Ey, ay! Shunaqa gapirganmidi bu? Sekura uring nima? Urganim yo'q, urganim yo'q, chat, urganim yo'q. UFC'da aytyapti. Я бы жесткий его Bunaqa anavi harom hayollarga bormanglar. UFC'da sekinroq uring debdi. Mana uring. Ey. Ya, bu ham quchoq. Nima urmayapti? Sekura uring. Mana uring. Mana bu yerda yana bitta anavi bu, подбородок bor. Semizligi yomon bilinar ekan. Shuning uchun basharan qaramda, avvalini qilib ana bunday burunchalarni kichkina qilib, bunday yonlarini konturlar, nimadirlar qilib qo'ygandan, burunlarni kichkina ko'rsatib, bunday Kontrpik. mana bu yerlarni qizartirib. Бля, yomon Mana makiyaj mana, qilibdi. Mana bu nima Pиздец mana? makiyaj Mana qilibdi. mana. Mana bu nima mana mana? Mana bu. Охуеть. Охуеть. Nima qara? Turishini? Yaldiryapti-ku, yaldiryapti. Nima unaqa qilyaptilar? Anime turkami? Ey, tomog'ida cho'ti nima Mana uring. Nima urmayapti? Men o'yinda yutqazaman, hayotda yutqazmayman. Ah, Ey. Vay, ortiqcha. Federallarni qizchasini ham tashlab Xo'sh, o'tiribdi Max. Hech ozor bermasdan. Даже mana u qiz federaldan bo'yi uzunda. Yoki shunaqa ko'rinyaptimi bu yotgan? Federallar kichkina odamcha. Odda. Yotishini. Xo'sh, o'rtoqlar, bizada videoni eng qiziq joyi. Pullar Qorni to'lib yana qo'ygan. ochdimi? Da. O'zi qorong'i ham tushdi. Mana. Kiyimini alishtirgan, bu yerda ham katta kiyim kiyib olgan ataylar. Hozir mana chiqib tiqadigan Uyga payt. borib keldimi shunda? Ha? Uyga borib keldim Elisher. Bilmayman. Kiysa kiyimini alishtirib bo'lgan ekan. Ovqatni. Sizlar bolalar nima deysizlar? Besh barmoq ketadi. Hozir sizlar ko'chaga yana ovqatlanishga chiqib ketasizlar va o'sha kelishinglar bilan sizlarni vazninglar o'lchanadi. Aha. Faqatgina bitta qiziq joyi bor. Aytasizmi? Yakta yakta Mana Megom qo'limda Band ikkita Tojik shunaqa number one. шарик bor. Har bitta jamoaga bittadan. Mana shu шарик da shart bor. Sizlar hozir ko'chaga chiqasizlar. Mana shu shartni bajarsanglargina sizlarni yegan ovqatinglar hisoblanadi. Shunaqa. Agar mana shu shartni bajarmasanglar, u ovqatinglar hisoblanmaydi bo'ldi. Ya'ni уже hech nima yemasdan qaytib kelaverasizlar. Bir xilmi ikkalasi shart? Ikkalasi ham ikki xil shart. Mana men randomni aralashtirdim. Qizlar tanlaydimi? Qaysinisini? Qarang, lekin ko'p narsa hal qiladi, shart oson emas. Mayli. Okey, mana bu sizlarga demak. Man ochay, man ochay, man ochay. Man ochay, To'xtanglar, man mana ochay. qani birinchisizlar. Ber bitta ochay. Ber bitta ochay, ochishga qiziqman ber. Raqsga Okey, bu shart jamoat joyida. Odamlar ko'p joyda o'sha yerda kimdir chiroyli bo'lib, bundoq круг ni ichida o'ynay berish kerak. Yo'q, просто qo'yib qo'yib emas. Mana odamlar bor joyda odamlar oldida o'ynash kerak. Xo'p, mana endi sizlar ochinglar. Ber, man ochay, bitta ochay, ber, bitta ochay. Kiyimini yechib ko't yalang yugurish. Kiyimni almashtirish. Xo'p, berib turing. Kiyimni almashish. Qizlar bilanmi? Yo'q. Qizlar bilan emas. Xuddi shunaqa, sizlar ham ko'chaga chiqasizlar. Любой bitta рандомный odam sizlar bilan kiyimini almashishga rozi bo'lishi kerak. Federal. Mana siz ustida prям bichasiz ko'zingiz. Mani qimmat turadi. Shortingni almashtiraylik undan ko'ra. Bitta dona kiyim almashsanglar bo'ldi. Lekin mana soat emas, nimadir emas, kiyim prям mana Federal bechorani hozir yana ikkita aka aldab tashlaydi. Shortimi? Bir marta tashqi qiling endi hayotingiz davomida. Yana federal, yana federal. Ko'ramiz, ko'ramiz. Sizlar mayli kimdir rozi qilish kerak. O'sha mayli, buni rozi qilaylik, birinchi uni keyin rozi qilamiz. Давайте, sizlarga omad. Aldashim bor, quchoqlab olib, aldab o'tiribman. Сука. O'zim uka, uka, o'zim kakachalab olib beraman, kompyuter onaga olib boraman deb. Federal, federal, bitta narsani eshiting bu hayotda. Pulga yechiniladi, kiyinilmaydi. Bo'ldi, sizlarga omad. Voy bolalar, yuringlar, nima qilyapsizlar? Bu yerda tushunmayapman. Mana men shuni ham нарезка ga qo'yishgan, buni ham kommentariyasiga bitta bola gey deb yozgan. Gey. Aslan boy gey. Ha! Qachon odam bo'lamiz, akalar? Kuchuk, qachongacha kuchukka o'xshab yuramiz? Iltimos, odamga o'xshab zanjir taqaylik. Yuringlar. Jam, jam, bara biz ham muzika. Loko, loko, loko. Manda qara, manda qara. Boyagidek balansda qancha desa, oka, nima deb tashavvos. Kiramizda. Bular kim ochkini? Ana uniki, federal. Narsachalar yeb, suv ichib. Bila kim bilan almashaman man, to'xtang. Kelishib beringlar, Kamchatga хотя бы almashmaganga yarasha. Magan ukam, hayotingni nimadir o'zing hal qila olasanmi yo chimildiq kirganda ham kelishib beraylik deysanmi? Реально odamlar brachkasini ustidan kulgandek kulib yuribmiz. Kelishib bering просто man Yur, yur. Kelishib bering. O'xshaymiz mana. Yur. Xullas, bizga shart berildi, hammani yonida likillab o'ynash. Mana. Biroz futbolkangizni alisha olmaysizmi? Futbolkangizni alisha olmaysizmi man bola bilan? Biza короче video olib turdik-da. Qarang. Biza video Necha olib chiroyli turdik. turibdi очки. Mobil olammi? Basharam bor. Aslam lolo. Короче, Idealniy turibdi. Alishasizmi? Да, да, да. Mana bu bola bilan faqat. Yo'q, men oversize sig'maydi. Бля, очки ni qara. Ah! Vassalom. Ana брат, nima o'tdi qara. Alishasizmi deding-ku? Hop, billa hozir Aslan boy bilan alish. Bittasi federalga, bittasi Abuzirga yoryapti. To'g'am, to'g'am. Yo'q, bittasi sanga, bittasi bittalarga. Hammasi hammasi hazil bo'ldi. Ya endi Nima edi? Разные языкларда на этот мир. Uzr. Uzr. Типа ana брат bor-u, hozir so'rading-ku sen. Alishamizmi ko'ring deding-ku? Ana брат, давай, давай, Aslan boy bilan alishaman, mana брат bilan o'zgardi, miyasi o'zgardi. Mana bu bola bilan faqat. Bu bola bilan Брат, gangster. Alishasizmi? Да, да, да. Mana bu bola bilan. Alishasizmi deding-ku? Aslan bilan alishaman turdi. Bu bola bilan Oversize sig'maydi-yu jinnimiz. Ya alishdi, alishdi. Ukam, magin tez yech. Qo'y, kim sendan so'rayapti? Nima qilishing? Yech, sen kelishtirib berding, kelishtirib berdim, yech. Ha, братан, alishaman debdilar-ku. Futbolka Buncha alishaylik. очки da Yoningizda chiroyli. o'zi boshqa anoningiz yo'qmi? Voy, voy, ana ular bo'ladi-ku. Bunday bir Matsamura такой, ой, бля. Bir qizlar gapirsa ham gapirmang, iltimos, pizza. Стоп. Chiroyligini qara. Voy, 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 voy. Братан, alishaman debdilar-ku. Futbolka alishaylik. Yoningizda Trader. o'zi boshqa anoningiz yo'qmi? По факту trader. Trader bo'lib qoldim. Просто berib yuborsa bo'ldi. Alishsalaring kiysa bo'ldi. Hayotdan maqsadi futbolka olish. Sen kelishtirdi deymi? Men kelishtirib berdim, yech. Shuncha narsa qilib Mayli, yuringlar mashinaga. Kelishtir. Ana aka ukaga gapirganda bo'ldi. Men kelishtirib berdim, yech. Shuncha narsa qilib Mayli, yuringlar mashinaga shundoq kiyib olinglar, yuringlar. Ayolimga akam kelyapti, bu. Aka baxti ukam. Yutmasa agar men noroziman lekin. По-любому san o'zi federal deb yutqizdi. Yana yutmasang noroziman dedi. 300 gramm. Ya yutamiz, по-любому yutamiz. Qani оценка qilishsa endi kommentariyda. Nima deb o'ylaysiz? Shuni bitta o'zim qora olamanmi? Bitta O'tkiz, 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 o'tkiz. Ya to'xta. Рот нахуй. Burunduk seni. Не поддерживаю. Не поддерживаю, бля. Бля, Islom aka. Ya 3 o'yin, 3 o'yinni skip qilmasam bo'lmaydi. 3 o'yinni skip qilmasam bo'lmaydi. Реально банга kiradi o'zi bolalar, реально банга kiradi. Islom og'ir. What the fuck? Nima mana u? Nima u oq? Nima u oq? Oq nima u? Бля, uy. Поддерживаю, если что. После меня, что ли? После меня, что ли, бля? Понятно, понятно. Бля. Не поддерживаю lekin. Unda o'rtoqlar. Ey, mani ko'rsatib ketdi o'rtada. Нахуй, нахуй seni ko'rsatyapti, Islom. Nimaga bizni teammate'imizni ko'rsatib o'tib ketishyapti video davomida? Nimaga Kamol Qahhorov bizni teammate'imizni ko'rsatib ketdi? Nimaga? Pul to'lasin. Islom necha pul berish kerak endi sani face'ingdan foydalangani uchun? 100 бакс карту. Unda o'rtoqlar, hammani qoni to'ygan bo'lsa, biz sekin ofisga otlanamiz. Let's go. Yo'q, lekin Sevnur yeyotibdi boydan beri. Nima yeyapsiz? Shokolad. Bitta kartoshkami? Bitta, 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 bitta. Mumkin emasda, rangi mumkin emasda. Ha, yo'q, mana sariq bo'lgani mumkinmi? Bering, men o'zim ushlab turaman sizga. Og'zimga bitta olib, iltimos. Bu dunyodagi orzuyim bitta, bitta, bitta. Juda hayajonlanyapman. Bilmadim, kim yutdi oxir oqibat. Но, Sevnur haligacha yeyapti. Bola ham popkorn yeyapti, manimcha u vazn bermaydi. O'rtoqlar, birinchi vazn o'lchash kimdan boshlaymiz? Bizadan emas, yo'q, yo'q. Давай, federal. Birinchi bo'lib man. Vaznni o'lchaymiz. Ikkalaringiz zo'r ekan, 200 gramm. lekin Bani 300 gramm. Menga yoqib ketyapti. Okey. Okey. Endi abuser. Oxirida. Ham hayron. Abuser. Ko'ramiz, abuser bugun necha kilo yig'gan ekan. Okey. Roppa rosa 2 kilo. Xo'p, endi Aslanboy. Necha qimillamang. 86 hisoblayman buni. Okey. Necha kilo olding sen? Endi qizlar. 1.9. Ozoda, chiqavering. Qanaqasiga? Nayzaxon nechi kilo bo'ladi? Bolalar, ishoninglar, нереально lekin. Nima, nima? Behazil. Nayzaxon kabobxonga aylanadi, kabobxon. Yo'q, yo'q. Kabobxonga aylanadi, kabobxon. Qur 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 qur. Hop, keyingi Sevnur ekansiz. Aa, бля, yamata ko'ra sayin chiqdi-yu asalcham. 59 50. Endi Nejihan chiqing. Sizlar qarab bitta. Kabobxonimizga navbat. Uyalmang, uyalmang. Biza hammamiz 2 kilodanmiz, biling. Endi menga vaqt berasizlar, men natijalar bilan qaytaman. Bemalol bularni olib turinglar. Degan natija bo'ldi. Sevnur bilishingiz uchun hali ham chiqqani yo'q. Lekin men bola bittasiga garantiya beraman, qizlar реально yeyishdi. Вот серьезно, qizlar реально yedi. Men o'yladimki, ichiga bir tosh bosh solganmi, shuning uchun ichkari kirib olsa hammasini tashlab chiqadi deb o'ylangandim. Lekin реально 2 kilo yig'ish bular. Men mayda-mayda yeb 2 kilo yig'dim. Bular qiz bola 2 kilo yig'ish uchun bilmadim. Вес Toshkent deb qo'yish Endi kerak. bular yemay yursa kerak deb. Yoki 5 Shuncha million bugun yutishga pokoyga yuborgan, yuborgan. yoki 5 million yutishga. Ha, da, ko'rding, u yeyishini ko'rding. Bir qo'ryapti uni. Hech qanaqa мухлёвка bo'lgani yo'q. Mana tekshirib ko'ringlar xohlasanglar. Qanaqa qilib? Uzr, u yog'ini bilmayman. Yamagu! Bitta statistikadan boshlayman. Aha. Bitta statistikadan eng kam vazn yig'gan inson Bu bu federal. Federal bo'ldi. Qanaqa 1.35. Нахуй, ha, bu yoki поддержка biz uchun. 300 gramm вес yiqqan. 35. Qizlar jamoasida eng ko'p vazn yig'gan inson Ozoda, 2 kiloyu 450 gramm yig'gan. Bular 2,5 kilo qanday? Охуеть. Ishonmayman-da. Chat, ishonasizlarmi sizlar shunaqa narsaga? Ha, chat? 100 grammi maniki. Chat. Ichidagi. Ey. Долбоёб. Ashunayo бля, 2,5 kilo вес yig'ishiga. Men ishonmayman, например. Uyalmaysizmi, Ozoda? Shunaqa. Voy, qiz bola ham shunaqa yeydimi? Uyalmaysizmi? Yarim kilo. Bolalar, mas qizlardan boshlayman, kelinglar. Qizlar jamoasida 6 kilogrammu 150 gramm, bolalar jamoasida 4 kilogramm 650 gramm. Bizaga Охуеть. shart emas bo'ldi o'sha, biling. Shoshmanglar, shoshmanglar, shoshmanglar. YouTube kanal egasiman. Qonunlarni men qo'yganman. Bundan oldingi ikkita выпуск da qizlar bolalardan kam vazn yig'gan, o'shaning uchun qizlarga 2x imkoniyati berilgan. Bilaman, mana shu yerda просто uyqum kelgani uchun miss qilganman. Просто uyqum kelgani uchun miss qilganman. Пиздец uyqum kelgan. Lekin bu safar bolalar qizlardan kamroq vazn to'plagani uchun o'sha imkoniyatni biza bolalarga beramiz. Bu 5 million so'm pul hali qizlarga topshirilmaydi. Bu pulni shu yoqqa qo'yib turamiz. Любой narsaga tayyormiz. Любой narsaga. Xohlasangiz men geyman deb история qo'yaman. Oranglardan bitta odamni tanlab olishinglar kerak. O'sha odam hal qiladi. Bugun sizlar yutasizlarmi yoki yo'q. Vaznli 2x hal bo'ladi. Birinchi Faqat akam hozir o'zida gapiryapti. bitta odamni Ha, tanlashinglar kerak, o'sha odam birinchi. bitta narsani bajaradi. Bajarsagina Yo'q, u nima? Fizik. yetolmayman. Yo'q, Tattis. Kam senga ishonaman. Aslanboy, Nima menga уже ishondi. Давай. O, qanaqa qanaqa tepada jallab. Qarang. Mana. Odam bo'yi bilan bir xil bo'lishi Masofa. kerak, 2 metr. Mana shu Odamni yerdan bo'yi bilan tekis bo'lishi kerak, ha, ishonsam. sizda ikkita dona Biz как бля videodamcha xuddi bir ana O'zbekiston uchun kurash qilayotganda, lekin mana bu yerda ana uni United Kingdommi nima edi? Imkoniyat bo'ladi. UK fucking 7 ming man. bo'lsa, Yo, kecha shu UKA dedi. Круг da 7 bor. UKA. Masjidga poylashingiz kerak-da. Jigarim, qarang, komandani anu Siz sizda. tepaga qo'yib yuborib. Hozir Mas'uliyat. Shoshmasdan, agar bittada poylasangiz, shu 5 millionni bugun san Hech jamoa kim tepadi. olib Qara, ketadi. qarayotgan Chunki joyim, ikkita bunday уже qarayapman. 8 kilodan oshib Tepaga ketasiz. 100 tali bilinib turibdi. Qani, Aslanboy? Voy бля. Onasi ko'chib ketdi. Voy бля, qara, o'zi потолок tepasini bilib turibdi. Tepasi Aslanboy. oxiriga borib qolgan, qara. Oxirida. Aslanboy, Tushiraman. tushirasizmi? Federal Iyi, trenirovka federal olib, birinchiga trenirovka olib. Federal havoga Federal mana otaman deb o'ylabdim ichida. Agar tushirib qo'yganimda nima bo'lardi? Tiqib qo'yganimda прикинь man bilan shuncha вес yig'di, jalab piliq tunaqa o'rtasiga sanchib ketib yuboryapmiz pulni olib. Бля. Urish kerak edi lekin. Biroz pastga Uni qo'yish kerak. qilgan makiyajga achinib ketsa kerak, нахуй shuncha makiyajimni ishlatdim. O'ylanib qolgan. Бля. Enta, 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 enta. Enta, enta, chatga enta. Federal W emas, L yozasizlar hozir endi. Abu Sir qizlarga qarab, qizlarning xursandchiligini ko'rib, Abu Sir ham xursand bo'lib ketyapti. Бля. Man Friendly fire. tepaman, Federal вообще yig'layapti. Hozir mani uradi aka. Jigani big enter. Aka mani hozir. Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Mana Bola выпуск ka birinchi marta qizlar o'g'il boladan ko'proq vazn yig'ib qo'yishdi. Nima deb o'ylaysizlar? Bizlarning легендарный ustki круг состав imiz bor. Shohruz, Azim, Nizamo. Qo'rqamanman. U yomon shprit tashiydi. U yeb Ular bilan birga kurashni xohlasanglar, bu Bo'ldi, video tugadi, ha? Да, na, уже o'zimni komandam. Assalomu alaykum, monzachilar, shotdamisizlar? Monzachilar, chatdamisizlar, okalar, monzasizlar-yu. Bo'ldi, endi donatlarni ko'ramiz. Atak Bemalol atak donat video qilsalar zo'r bo'ladi. chiqibdi. Video нормальный chiqdimi, chat? Ha? O'zi video yoqdimi sizlarga, нормальный mi yoki dadajon klon bo'lmabdimi?